Salom barchaga, sizlardan yana Uzubu Gaming. Bugun Buldropda prem 7000 atrof pulga necha yuz olishimizni ko'rib chiqamiz. Buldropda saytdan ro'yxatga o'tib olgandan keyin to'ldirishga kirasizlar. Bank kartalari любой usulda to'ldirsalaring bo'ladi. Visa, Click, Paynet, Steam skinlari, keyin Bitcoin, har xil valyutalar, kriptovalyutalar to'ldirsalar bo'ladi. To'ldirib turganda promokod degan joyiga save 20. Bu Sever bratning promokodlari. Severni bratdi. Biz hozir balansimizni 9200 so'mga to'ldirib olganmiz. Endi shu balansdan ko'tarishni iloji bo'lsa ko'taramiz. Minus esa mayli. Endi yuz chiqarib olishda ko'pchilik muammolar bo'layotgan muammolaringni mana shu yordam degan joyga yozsalaring o'zlari hal qilib berishadi. Va yuz chiqarib olish bilmayotib turganlar uchun mana bu joyda PUBG ga o'tkazib olasizlarda. Keyin mana chiqarib olish yuzini bosib turib 98 bu coinga 60 yuz beradi. Chiqarib olishni bossanglar, shaxsiy kabinetga o'tsanglar, maytda promokodlar keladi. Ya'ni redeem kodlar keladi. Sizlar uni Midasboy saytiga kelib turib, abone qilsalaringiz bo'ladi yuzga. Qaramoqsan open case'da boshladik. Selina krevetiniga otib beramiz. Bu abem normalmi? 125 200 bu coin tushadi. Yaxshi statraga tushmadi-yu. Endi bu 33 bu coin. Bu yaxshi degani 89 balansi ko'tardik. 89 bu coinni ko'tarishga harakat qilib beramiz. Katta risk qilmaymiz. 9 talik, 7 talik keslarga yotib ko'paytiramiz. 9 talik Sigma keslarga. Bu kes uncha plus bermaydi-yu, endi omadni ko'ramiz-da. Voy, minus berdi. 1.86. Yana 9 bu coinga bitta ochib ko'ramiz. Kattaroq risk qolishi mumkin-da. Bu ham minusini berdi. Endi biz sal kattaroq keslarga o'tamiz. 14 talik kesga. Ketdik. 57 bu coinimiz qoldi. Juda ham katta minusdamiz. Bu daraxt necha bu coin? 50 bu coin. Хорошо. 10 bu coin tushibdi. Mayli. 4 minus, katta minus emas. Yana bitta ochib ko'ramiz. Voy, eng musuldan tushdi. 59 bu coin qoldi, yana bitta ochib ko'ramiz. Kattarog'idan bitta. Bu bizga 8 bu coin. Bu kesh uncha bermayapti. Sal kattarog'iga ochib ko'ramiz. 33 talik somsa kesiga otib ko'ramiz. Qani, bizga ham beradi. Bля. 22 bu coin berdi. Yaxshi, 11 minus, katta minus. Va yana bitta otib ko'ramiz. Bu katta plus beradi. Bu famiz 19. 29 balansga tushib qoldik. Balansni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Ranglar degan keysdan 29 talik ko'p keysiga ochib ko'ramiz. Bu keys berish kerak. Bu chunki 54. Yaxshi.
ko'tarilyapti. Balansimizni qaytarib olamiz. Qaysi keska ochishimni yozib ketinglar kommentlarda. Bu pasimiz ham ko'tarilib turgandir. Ozgina qolibdi. o'n beshtalik Tyler Darden degan keska otib beramiz. Voy. Yaxshi 23. 12 bu o'ynagan. Mayli, hech qisi yo'q. Sotamiz. Yana bitta otib beramiz. Voy, to'xta shunda. Yaxshi-da. Voy, eng suriga. Bu хорошо, 24 ta berdi. Statragini berdi. Yaxshi. Endi 61 bu coinni ko'tarishga harakat qilamiz. Yana bitta shunga otib ko'ramiz. Voy, bu nechalik ekan? Eng musor ekan. 315. Mayli, qaytib yana bitta otib ko'ramiz. Yaxshi bo'lishi kerak. Yo'q. 33 talik 318 ga otib ko'ramiz yana. Bu coinimiz yetamikan bunga? Ozgina yetmaydi ekan. Shaxsiy kabinetda olib qo'ygan narsalarimizni sotamiz. Mana bo'lsam ket. Voy. Eng musulmon berdi-ku. 11.59 13 bu coin. Ichini kabinetdagilar sotamiz. 18 bu coin. 18 bu coinda hamsterga 2 talik otamiz. Voy, хорошо desam. Bu imka statraga tushmabdi-da. 657 bu coin ko'tarishga harakat qilamiz. To'xtanglarcha, bu pasimiz ham ko'tarilgandi. Voy, ana bu pasimiz ham ko'tarildi. 30 bu coin berdi, хорошо. Bu coinni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. 32 talik. Bizda 36 bu coin bor ekan. 35 bu coinlik keska otib beramiz. Katta risk olmaymiz. Bo'lmasa 19 talik dengiz maxluqiga otib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, bunga so'rib tushdi-ku. Buni sotamiz. Yana bir marta otib ko'ramiz. Voy, bunda ham yana musori tushdi. 12 bu coin. 17 bu coin qoldi. 17 bu coinni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. 15 bu coinlikmas. Shu keska otib ko'ramiz. Bu kes esa bizga 7 bu coin beradi. 9 bu coin. 9 bu coinni hamster kesiga otib ko'ramiz. Yaxshi, 11 ekan. Yana bitta otib qo'yamiz. Kattarog'idan beraymi? O'sha 9 bu coin. Yaxshi. O'zimiz qoplayapti. Voy, bu mo'ga pastda. Voy, 6 balansga tushib qoldik.
639 bu ko'yindi. Sapyorda ko'taramiz. Voy, bittada ham minus edi. Vasidan almashtiruvchiga kirsak 38 yig'ib qo'ygan ekanmiz. 4 bu ko'yinlik avtomatni berdi. 417 bu ko'yinni ko'tarishga harakat qilib beramiz. 417. Taktikalar yozib ketinglar bilganlar. Voy. Mayli. Bugun kechga xudo xolasa yana bitta video chiqadi. Bundan oldingi videomizga hech kim kommentariyasiga aydisini qoldirmabdi. Bu videoda ham kommentariyada aydi yozib ketinglar. 60 o'ynaymiz. Like bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'linglar.